Assalomu alaykum, vatandoshlar. Haftada 4 marta reyslarimiz bo'lib o'tmoqda. UzAvtotrans avtobus kompaniyasi ikkita ikkita avtobuslarda ketmoqchi bo'laman, ketaman degan aytganlarimiz bo'lsa, musofir shahriga, Rossiya davlatiga. Dushanba, seshanba, payshanba va juma kunlari 18:30da shu zamonaviy avtovokzalda va zamonaviy avtobusda reysingizni amalga oshiring. Ishonch nomerlarimiz 93 258 80 80. Telegram, WhatsApplarimiz ishlab turibdi, akalar, bemalol onlayn tarzda chiptangizni xarid qilishingiz mumkin, hech qanaqa to'lovlarsiz, hech qanaqa закладка siz, akalar. Moskva, Sankt Peterburg, Nijniy Novgorod, Vladimir yo'nalishlariga, Orenburg, Samara, Penza, Ryazan, Tolyatti yo'nalishlarimiz juda ko'p, akalar. Qaysi shaharga ketmoqchisiz? Aldanmasdan to'g'ridan to'g'ri bilet orqali reys va avtobusda reysingizni amalga oshirishingizni so'rab qolamiz. Har xil YouTube tarmog'idagi videolarga, yolg'onlarga aldanib qolmanglar, akalar. Bu avtobus firmasiga tegishli avtobuslar juda ko'p, odamlar YouTube tarmog'ida reklama qiladi, akalar. Faqat прямой reyslar, original avtobuslar faqat bizda, akalar. Фальшивка larga aldanib qolmanglar. Sog' bo'linglar.